Savol. Bu nima? Albatta bu to'g'ri to'rtburchak deyishingiz mumkin. Lekin unga boshqa tomondan qarasak, u doiraga aylanadi. Vau! Haqiqiy mo'jiza. Yo'q, aslida bu shunchaki oddiy geometriya va bunga o'xshash fokuslarni ko'plab mashhur insonlar, brend va tashkilotlar qo'llashadi. O'zingiz bilsiz kerak, ko'pchilik insonlarni rabochiy strana, ya'ni ishlaydigan tomoni bor. Siz hayotda deyarli hech qachon mamnaqa rasmni ko'rmaysiz Instagramda. O'zingiz ham Instagramga rasm qo'yish uchun uzoq vaqt sarflab, tam svet qo'yishingiz mumkin, to'g'ri rakurs tanlaysiz, 15 ta filtr tashlaysiz, bir narsalar yozasiz, 20 ta like uchun yoki faqat menda shunaqami? Aynan bitta ma'lum bir nuqtadan qaraganda nimadir chiroyliroq yoki xunuroq ko'rinadi. Masalan, mashinani mamnaqa suratini ko'rganingizdan keyin uni sotib olish xohishingiz ancha pastga tushib ketadi. Hatto kim mashinani ham rabocha staranasi bor. Afsuski, odamni ko'zi bitta buyumni bir vaqtda o'zida har xil tomonlama ko'ra olmaydi. Faqat bitta tomondan qara olamiz va tog' shorqasida kim bekinib turganini faqat borib ko'rganimizdan keyin bilamiz. Va odamni miyasi ham shunaqa ishlaydi. Masalan, men bir rasmga e'tibor bering. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ham vaziyatga qaysi nuqtadan qarashingiz hammasini hal qiladi. Va bu haqida ko'pchilik jurnalist, propagandist yoki manipulyatorlar juda ham yaxshi biladi. Bugun siz qaysi portallar kim tomonidan homiylashtirilishi, eng yolg'onchi saytlar va o'z prezidentini taxtdan ag'dargan jurnalistlar haqida bilib olasiz. Vaziyatni qabul qilish asosan ikki xil ko'rinishda bo'ladi. Obyektiv va subyektiv. Obyektiv bu kameraga taqiladigan linza, subyektiv bo'lsa YouTube'da yaxshi sifatli kontent qiladigan kanal. Hazil-huzul o'z yo'liga. Keling bu mavzuni biroz jiddiyroq o'rganamiz. Obyektiv yunoncha objectum so'zidan olingan bo'lib, jism ma'nosini bildiradi. Ya'ni o'zimiz ishlatadigan obyekt, predmet yoki buyum so'zlariga asoslangan. Sezganingizdek, bu asosan holat yoki buyumlarni hech qanday hissiyot, shaxsiy nigoh yoki xohishlarga tayanmasdan boricha qabul qilish. Masalan, 2 kar 2 barobar 4. Siz bu vaziyatga qanaqa qaraysiz? Rozimisiz, norozimisiz? Qo'shilasizmi, qo'shilmaysizmi? Bu hech narsani hal qilmaydi. To'rligicha qoladi. Bu fakt. Subyektiv. Bu obyektiv fikrga qarama-qarshi tushuncha. Ya'ni asosan hayotiy tajriba va shaxsiy dunyoqarashga asoslanib fikr chiqarish. Masalan, Asad ko'zoynak taqadi. Uning ko'zoynak taqishi bu fakt va obyektiv fikr. Shu joyda hamma har xil to'xtamga keladi. Eshmatni fikricha u botanik va o'qimishli inson. Chunki ko'p kino va seriallarda aynan achkariklar aqlli qilib ko'rsatilgan. Toshmat uni programmist deb o'ylaydi. Ertalabdan kechgacha kompyuter oldida o'tirgandan keyin ko'zi zaiflashib qoladi. Shohruh uchun esa u shunchaki Gordon Freemanga havas qiladi. Aslida Asadning ko'zi yaxshi ko'radi. Shunchaki bu image. Sezganingizda har doim ham qatta obyektiv, qatta bo'lsa subyektiv fikr borligini aniqlash qiyin bo'ladi. Real yoki Barsa, Mercy yoki BMW, Ronaldo yoki Messi, Cola yoki Pepsi, qofiya. Va ba'zi birlar uchun bu mavzular ancha og'riqli bo'lishi ham mumkin. Kimlardir, iPhone o'zini puliga arzimaydi desa, yana boshqalar qimmat Samsung olgandan ko'ra arzon bo'lsa ham oddigini iPhone olganim yaxshi deydi va bu mavzuli bo'yicha mana-man degan eng katta mutaxassislar ham aniq bir to'xtamga kela olmaydi. Tim bo'lay men. O'shaning uchun o'zingiz hal qiling. iPhone ishlatasizmi, Samsung, Cola yoki Pepsi? Real yoki Barsa, menimcha hozir bu narsani vabshe qizig'i qolmagan. Qadim Yunonistonda sensualizm deb nomlangan tushuncha bor edi. Sensus, ya'ni his qilish so'zidan olingan bo'lib, unga ko'ra haqiqiy bilimning asl manbai bu hissiyot. Ya'ni siz atrof olamni qanday his qilsangiz, demak u shunday. Bu teoriyani avvaliga Geraklit, keyinchalik esa Protagor targ'ib qilishgan. Har bir insonning tasavvur olami individual va subyektiv. Shunday ekan, hamma haqiqatni o'zicha qabul qiladi. Kimnidir fikricha osmonning rangi qizil bo'lsa, demak u qizil. Lekin Aflotun bu nazariyaga qarshi chiqqan. Uni fikricha, agar sensualizmdagi haqiqatni hamma o'zicha qabul qiladi degan fikr to'g'ri bo'lsa, demak bu nazariya umuman noto'g'ri degan fikr ham to'g'ri, chunki u Aflotunning shaxsiy fikri. Ammo bu holatda sensualizm nazariyasi o'zini oqlamaydi. Sensualizm bu to'g'ri nazariya, hamma haqiqatni o'zicha qabul qiladi va bu to'g'ri narsa. Mani fikrimcha siz ahmoq odamsiz va sizning teoriyangiz bir tinga qimmat. Lekin sensualizm bo'yicha men sizga to'g'ri narsani aytaman, chunki bu mani fikrim va siz bu bilan bahslasha olmaysiz.
Yoki bundan bir necha yil oldin trendga aylangan ayollar ko'ylagini eslasak. U yoqda ko'k qora rangli ko'ylakni kimdir oq tilla rang deb qabul qilgan. Ko'rasizlarmi? Bu kiyim menga ko'k qora rangda ko'rinadi va buni oq tilla rangda ekanligini siz menga hech qachon isbotlab bera olmaysiz. Xolasiz, harakat qilib ko'ring. Shundan kelib chiqib aytadigan bo'lsa, yoningizdagi odam sizga qaysidir ma'lumotni 100% boricha yetkazib berish ehtimoli juda ham past. O'rtog'im, sinfdoshing Nargiz bor-ku? Ha. O'sha qanaqa qiz? Bo'lmaydi u qiz. Nima? Manjalaga yu. Ha? Chunki u Shimkiyada. Epli sochini yoyib yuradi. Yetmaganiga yana bitta esa eshitadi. Uqdi. Ko'p bolalar bilan gaplashgan. Bo'lmaydi. Davasi u manjalaga qiz. Gul bersam olmagan. Gaplashinglar desam, yo'q degan. Xo'sh, ozgina bo'lsa ham oydinlik kiritdik. Endi asosiy mavzuga o'tadigan bo'lsak, siz umringizda bir marta bo'lsa ham qattandir yengilik eshitgansiz, ko'rgansiz, o'qigansiz, bo'lmadi deganda qanaqadir qiziqarli ma'lumotlarga duch kelgansiz va ular tabiiyki ishonchli manba tomonidan taqdim etiladi. Ammo shu ishonchli manbaga qanchalik ishonsa bo'ladi? Ular vaziyatni obyektiv tomonlama ko'rsatadimi yoki subyektiv? CNN kanali uzoq vaqt davomida Donald Trampni Rossiya bilan hamkorlikda ayblagan. Ya'ni Tramp prezidentlik saylovlari chog'ida rossiyalik hakerlar bilan til biriktirib, g'irrom yo'l bilan g'alabani qo'lga kiritgan. Asosan CNN kanali va siyosatchi Adam Schiff bu fikrlarni targ'ib qilishgan. Qiziqarli tomoni shundaki, Donald Tramp Respublikachilar partiyasidan chiqqan. Schiff esa demokrat. AQShda bu ikkita partiya orasidagi raqobat keskin bo'lishi ko'pchilikka ma'lum va shundan kelib chiqib aytadigan bo'lsa, Tramp tomoniga qilingan ayblov o'rinlimi yoki yo'q, uni o'zingiz hal qilasiz. Masalan, Trampning Twitterdagi til biriktirish bu jinoyat hisoblanmaydi. Ammo gap bunda emas. Hech qanday hamkorlik yo'q. Egri Hillary va demokratlar bundan mustasno, deb yozgan postidagi faqat birinchi gapni qoldirib, uning nopok tomonini ko'rsatmoqchi bo'lishgan. Prezident Tramp Twitterda til biriktirish jinoyat emas dedi va 2016-yil saylovlarida uning kampaniyasi va Rossiya o'rtasida hech qanday kelishuv yo'qligini ta'kidladi. 2019-yil mart oyida AQSh maxsus prokurori Robert Mueller tomonidan taqdim etilgan hisobotda esa uning Rossiya bilan bog'liq aloqalari yo'qligi isbotlandi. Robert Mueller 2001-yildan 2013-yilgacha AQSh Federal Tergov byurosi, ya'ni FBR boshlig'i lavozimida ishlagan. U xalq uchun ham, davlat uchun ham halol va pok inson edi. Shundan keyin deyarli hamma prezident aybdor emasligini tan oldi. Shu orada CNN va shunga o'xshash kanallarning reytingi tushib ketdi. Jamoatchilikda kanal bilan bog'liq har xil hazillar paydo bo'ldi. Ma'lum vaqt davomida CNN muxbirlari "Sobotga hali 100% ishonish kerak emas" degan fikrni ilgari surib, rasmiy saytda "Endi hammasini o'zingiz saylov paytida hal qilasiz" deb yozishgan. Trampning advokati intervyuga chaqirilganda mana bunday holat yuzaga keldi. Telekanallarning qilgan ishidan noroziman. Kelishuv. Hech qanday kelishuv yo'q. Uzr so'rang. Hech qachon? Men hech qachon uzr so'rashga arzigulik ish qilmaganman. Savollar bo'lgan, biz esa ularni yoritishga uringanmiz. Keyinchalik esa boshqa portallar, New York Times, Washington Times hamda The Hill bu holat yuzasidan fikr bildirishdi. CNN Trump haqidagi syujetni to'g'riladi va yolg'on ma'lumot tarqatishda aybdor deb topildi. CNN syujetidagi fikrlar James Comey arizasiga to'g'ri kelmagandan keyin uni o'zgartirishga majbur bo'ldi. Mazkur mojarolarni fonida BBC kanali Trump hamda CNN muxbir ortasidagi nizo haqida video joyladi. I'll tell you what, CNN should be ashamed of itself having you working for them. You are a rude, terrible person. You shouldn't be working for CNN. U yoda Amerikaning sobiq prezidenti CNN muxbirlarini yolg'onchi, ig'vogar va mas'uliyatsizlikda ayblaydi. Bu holat haqida RT kanali ham o'z munosabatini bildirgan. There's clear evidence on the issue of collusion. Something that looks and smells a whole lot like collusion. Collusion between the Trump campaign and Russians. And colluding is something President Trump has repeatedly denied. Aynan shu kanal Amerikadagi fake news tizimini tanqid qilib, u yerdagi sensatsiyaga qaramlikni ko'rsatadi va ularning ishiga qoyil qolmasdan ilojimiz yo'q. Malades RT, shu ketishda davom eting.
Yo'q. Aslida Artini ham biz bilmagan kamchiliklari bor. Rus tilli auditoriya orasida Margarita Simonyan ismi bir necha yildan beri keskin muhokamalarga sabab bo'lib kelyapti. U ayol Russia Today, ya'ni Artini bosh muxbiri bo'lib, o'zini noodatiy qarorlari bilan xalq e'tiboriga tushgan. Jurnalistikadan ozgina bo'lsa ham xabari borlar, uni yaxshi bilishadi. Masalan, uni Telegramdagi posti. Mana yetib keldik, shubha qilgan edik. Xulosa, Rossiyada Covid'dan bolalar o'lishni boshladi. Yoppasiga jiddiy o'limlar boshlandi. Hududlardagi bolalar shifoxonalarida qo'shimcha kavidariyalar ochilmoqda. Bolalar sun'iy kislorod bilan nafas olishmoqda. Kislorod har doim ham yordam bermaydi. Shuni kutganmidingiz, ahmoqlar? Vau, haqiqiy professional, jonkuyar ayol, o'z xalqi uchun qayg'uradigan rostakasin patriot. Lekin nimagadir uni boshchiligidagi Artida umuman boshqacha fikrlar bor. Masalan, 2020 yil mart oyida Artini maqolasi. Korona vahimasi yoki real tahdid. Iyun oyidagi maqola. Boshidan oq siyosatchilar va ommaviy axborot vositalari bu xavfni vahimali qilib ko'rsatishdi. Doimgidek Merkel tomonidan bo'rtirilgan tahdid bilan bog'liq siyosat ilojsizdek targ'ib qilingan. Iyul oyi. Panika, panika, panika. Korona favqulodda vaziyatlar uchun vosita sifatida. Koronavirus pandemiyasi haqidagi dahshatli xabarlar yangiliklarda ustunlik qilishda davom etmoqda. Va niqobga bo'lgan talab hali ham o'z kuchida. Mazkur choralar sog'liqni saqlash bilan bog'liq tashvishlardan tashqari boshqa maqsadlar yo'lida ham qilinmoqda deb hisoblash uchun sabablar yetarlicha. 2021 yil iyulida esa Pfizer tomonidan taqdim etilgan mRNA vaksinasining zarari haqida maqola chiqadi. Yaponiyalik olimlar mazkur vaksinani hayvonlarga yuborib, ularning organizmidan nano zarrachalar topishgan. Ammo bu tajribalar eski va Corrective.org saytida bu ma'lumotlar fake ekanligi isbot Hozir keltirgan misollarim bu shunchaki jurnalistik manipulyatsiyalar edi. Ya'ni haqiqatni biroz o'zgartirib yetkazib berish. Ammo RT yana ham uzoqroqqa bordi va ochiqdan-ochiq feyklarni targ'ib qilishni boshladi. Federal hokimiyat Xitoydan kelayotgan yordam haqidagi taklifga javob bermadi. Mazkur maqolani Facebook'da 5000 dan oshiq odam repost qilgan, lekin aynan o'sha payt Germaniya uje Xitoydan maskalarni olib, o'z xalqiga tarqatishni boshlab bo'lgan edi. Ya'ni bu ochiqchasiga fake. Farmatsevtika yo'nalishidagi tadbirkor vaksina olmasligini aytdi. DNKni o'zgartirish niyatim yo'q. Ammo bu maqola subyektiv, ya'ni bir tomondan ko'rsatib berilgan. Shunga o'xshash fake, ig'vo, manipulyatsiya va simulyatsiyalar RT, ya'ni Russia Today'ning asosiy qurollari hisoblanadi. Eh, Margarita, bolalarim uchun qayg'uraman deysizmi? Vaksina olmagan odam ahmoqmi? Unda nimaga sizning muxbirlaringiz butun Yevropa bo'ylab vaksinaning yomon tomonlari degan maqolalarni tarqatib, bechora aholini yuragiga g'ulg'ula solishyapti. Yana yetmagan joyiga Artini Yevropa uchun mo'ljallangan tahririyatida umuman boshqacha fikrli. Rus tilidagi maqolalari vapshe boshqa mavzuda bo'ladi. Vaksina olish norma. Rospotrebnadzor ta'kidlashicha, koronavirusdan o'rtacha 11 kun azor chekishadi, lekin vaksina olganlarda bu davr tezroq yakunlanadi. Va hokazo. Lekin nimaga? Nimaga bunaqa bardak? Sababi juda ham oddiy. Sputnik, ya'ni RT, o'sha Russia Today portali Rossiyaga tegishli va aynan Rossiya tomonidan Sputnik V vaksinasi ishlab chiqarilgan. Endi o'zingiz o'ylang, o'sha vaksina yaxshi tarqalish uchun, yaxshi sotilish uchun, dunyo hamjamiyati oldida yaxshi reyting bo'lish uchun uni maqtash kerak. Ammo prosta tak maqtasangiz, u yemaydi, u paytli o'tib ketgan, hozir qanaqadir manipulyatsiya qilish kerak. Shuning uchun ham ko'plab auditoriya yig'ilgan o'sha portalga o'zini fikrini singdirish, manipulyatsiya qilib, odamlarni ongiga o'zi xohlagan ideya, reklama fikrini targ'ibot qilish. Birovni yomonlaysan, reytingini tushirasan va shuni fonida o'zingni reytingini ko'tarasan. Va shu joyga kelib bugungi videomizni asosiy mohiyatiga o'tamiz. Nimaga har xil portal, sayt va telekanallar bitta vaziyatni turlicha targ'ib qilishadi? Avvaliga biz turli ommaviy axborot vositalari qaysi insonlar yoki qaysi davlatlarga tegishli ekanligini bilishimiz kerak bo'ladi. Faqat shu orqaligina ularni maqsadini tushunib olamiz. Videoni boshida keltirgan misollarim sizda bo'lsa kerak. Vaziyatga aynan qaysi nuqtadan qarashingizga qarab u o'zgaradi. Masalan, bitta davlatga tegishli portal, etilik telekanal boshqa davlat manfaatlari yo'lida hech qachon ishlamaydi. Asosan ikkita turdagi ommaviy axborot vositalari bor: mustaqil va davlatga tegishli. Savol: qaysi biri erkin ommaviy axborot vositasi hisoblanadi? Albatta mustaqil, o'zining nomidan ham aytib turibdi-ku.
Lekin bu narsa har doim ham biz bilganchalik ishlamaydi. Ba'zi paytlari aynan mustaqil portallardan ham ko'proq yolg'onchi yoki ig'vogarlar yo'q. Masalan, davlat tashkilotlari o'sha davlat pulini hisobiga kun ko'radi, ammo erkin va mustaqil ommaviy axborot vositalari qana qilib tur kun ko'rishlari kerak, cho'nchini to'ldirish va oila bolachaqani boqish kerak. Shunda nima qilishadi? Albatta reklama, ya'ni kimdir yoki nimandir reklama qilib. Lekin qiziqarli tomoni shundaki, reklamadatel har baloga reklama berurmaydi. Reytingga qaraydi. A bu reyting o'zidan-o'zi ko'tarilib qolmaydi. Prosta tak oddiy yengilliklar yoki oddiy xabarlar bilan yuqori reytingga olish qiyin. Har doim har xil uslublar qo'llanadi. O'sha odamlar o'qiganda qanaqadir hissiyotga ega bo'lish kerak, bir-biriga jo'natish kerak, komment yozish kerak, aktiv ko'payish kerak. Shuni hisobiga reyting oshadi va o'sha reytingga boshqa sponsorlar kelib pul tikadi. Mana bizani reklama qilib ber, yo'q yo'q deb. Ammo reklamadatel bo'lmasa-chi? Masalan, oldingi paytlari o'sha jurnalist yoki matbuotli sotib pul qilgan. Gazeta sotilgan, jurnal sotilgan, tiraj, tamyob yoki kiosklar bo'lardi. Hozir internet davri. Masalan, siz jurnal sotib olmaysiz, shuni internetga kirib o'qiyverasiz. Ba'zi birlarda reklama ham yo'q. Bu nima degani? Wikipediyadagi rasmiy ma'lumotlarga e'tibor bersak, u yerda Fox asosan Respublikachilar partiyasini qo'llab-quvvatlashi va vaziyatni asosan konservativ prizma orqali yoritish haqida yozilgan. Boya aytganimdek, Amerikada ikkita asosiy partiya bor va esingizda bo'lsa, CNN demokratlarga yon bosadi degan fikrlar yuradi. Albatta, bular 100% aniq va rasmiy ma'lumotlar emas. O'zi ko'plab davlatlar va xususan Amerika konstitutsiyasi bo'yicha ommaviy axborot vositalarining ishlariga cheklov qo'yish yoki bosim o'tkazish qonun tomonidan taqiqlanadi. Chunki ular 5-chi hokimiyat hisoblanadi va aynan shuning uchun ham Amerikadagi ommaviy axborot vositalari eng shaffof, eng haqqoniylar deb tan olingan. Lekin hammasi ham biz o'ylaganchalik oson emas. Masalan, eng mashhur holat Amerikaning 37-chi prezidenti Richard Nixon bilan sodir bo'lgan. Respublikachilar partiyasidan chiqqan Nixon saylov oldi kampaniyasi davrida demokratlarni shtabiga eshitish qurilmalarini o'rnatib, noqonuniy yo'l bilan ularning ishiga xalal berishda ayblangan. Agar The Washington Post gazetasi va uning ikki fidoi jurnalistlari Bob Woodward hamda Carl Bernsteinning sa'y-harakatlari bo'lmaganida, bu holat davlat darajasidagi mojaroga aylanmagan bo'lardi. Bu ikki mart o'g'lon hech narsaga qaramasdan, hech kimdan qo'rqmasdan, hattoki prezidentni ham kirdikorlarini fosh qilishgan. Ularni bu jasoratiga qo'yib qolmasdan iloji yo'q. Mazkur ish sudgacha bordi. Sensatsiya butun dunyoni qamrab oldi va Amerika tarixida birinchi va oxirgi marta impeachment, ya'ni prezident o'z xohishi bilan iste'foga chiqishi kuzatildi. Qoyil. Shuni orqasidan butun dunyo yana bir marta Amerikadagi jurnalistika naqadar shaffof ekanligini tushunib yetdi. Yoki yo'q. Afsuski, bu yerda ham hammasi biz o'ylaganimizchalik shaffof va oddiy emas. Bu tergov aniq va to'g'ri o'tishi uchun yosh jurnalistlarga anonim shaxs yordam beradi. Uning shaxsi 30 yil davomida sir saqlangan. Ammo Woodwardning aytishiga qaraganda, bu inson maxsus xizmat xodimi bo'lib, yuqori lavozim egasi hisoblangan va ishonchli ma'lumotlarni yetkazib turgan. Mazkur mojaro 72-73 yillar oralig'ida sodir bo'lgan va 74 yil Nixon iste'fo e'lon qildi. Oradan 31 yil o'tib, 2005-yil mazkur anonim shaxs o'z nomiga tanishtirdi va bu o'sha davrlarda FBR boshlig'ini o'rinbosar lavozimida ishlagan Mark Felt edi. Qiziqarli tomoni shundaki, Richard Nixon aynan Mark Feltga ishongan. Sudda taqdim etilgan audio yozuvlarga ko'ra, prezident telefon orqali Watergate mojarosini bosti-bosti qilishdi. FBRdagi ishonchli odam Mark Felt ularga yordam berishini aytgan. Felt esa o'z kasbi va prezidentiga xiyonat qilib, barcha maxfiy ma'lumotlarni jurnalistlarga yetkazgan. Nimaga? O'zini aytishiga qaraganda, shu yo'l bilan u FBR boshlig'iga aylanmoqchi bo'lgan, ya'ni Federal Tergov Byurosi. O'zingiz o'ylab ko'ring, kimsan prezident kirdikorlarini fosh qilib, uni kamchiliklarini ochib bergan odam? Конечно, FBRga eng asosiy nomzod. Bundan kelib chiqadiki, agar katta kuchga ega bo'lgan odamning manfaatlari o'rtada turmaganda, hech qanaqa jurnalistik jasorat ham, qahramonlik ham bo'lmasdi. Dunyoga mashhur ommaviy axborot vositalarining ko'pchiligini ismidan ham bilsa bo'ladi. Russia Today, Al Jazeera, Deutsche Welle, France 24. Eng mashhur va eng qadimiylardan biri albatta BBC, British Broadcasting Corporation. Ingliz tilini prosta qalpoq qilib qo'yaman. U qirollik tomonidan homiylashtiriladi va o'z-o'zidan qirolicha uyodiga hamma boshliqlarni tayinlaydi. Bu nima degani?
Bu o'sha BBC Angliya yoki Britaniyaning manfaatlari yo'lida qanaqadir xabarlar tarqatadi desak bo'ladimi? Ja unaqa demagan bo'lardim. Masalan, RT uyalmasdan, qo'rqmasdan fake, ig'vo, balo battarlarni tarqatsa, BBC qirollik obro'si va nomiga dog' tushirmasligi uchun ozgina o'zini tiyib turadi. Lekin bu gaplarim bilan men RT g'irt, ig'vogar, yolg'onchi, safsataboz, a BBC bo'lsa, takoy zo'r portal, ulug'i 100% ishonsa bo'ladi, deyolmayman. Albatta, tanlov o'zingizdan. Nu, men sizlarga shunchaki misol keltirdim. Rasmiy reytinglar bo'yicha eng mashhurlari. Telekanallar orasida BBC, CNN, Euronews, RT, Fox News, Al Jazeera va hokazo. Saytlar: CNN, New York Times, BBC, Lenta.ru, Guardian, Washington Post va Fox News. Undan tashqari Ozodlik radiosi yoki Current Time kabi portallar bilan ko'pchiligingiz tanish bo'lsangiz kerak. Ular AQSh tomonidan homiylashtiriladi, lekin RT yoki Al Jazeera'dan farqli o'laroq ular erkin matbuot deb tan olingan. O'zi hammasi tipi erkin matbuot. Ko'rib turganingizda yengil yetkazib berish bo'yicha asosan 3 ta davlat: Amerika, Rossiya va Britaniya yetakchilik qiladi. Bu narsa oddiy holatda uncha sezilmasligi mumkin, lekin qanaqadir keskin vaziyat ro'y bersa, hamma har xil pozitsiyani qo'llaydi. Isroil va Falastin o'rtasidagi urush, Myanmadagi genotsid, Qrim va Rossiyaga qo'shib olinishi yoki Arab bahori. Da, bu narsalarni ko'p haqida siz eshitmagansiz, chunki bizani televideniyalardagi yangiliklar asosan kundan kunga ko'rgamlashib chiroy ochib borayotgan shahrimizning har bir yo'llari ravon, haydovchilar esa baxtiyor. Undan tashqari siz Bloomberg, Reuters yoki RIA Novosti degan so'zlarni ko'p eshitgan bo'lsangiz kerak. Yo'q, ular hech qanaqa telekanal yoki jurnal emas. Aksincha, ular o'sha o'zini dunyodagi har xil muxbirlarni ishga solib, telekanal, jurnal, saytlarga har xil materiallar jo'natishadi. Fotolavha, video, balobattar va shunga o'xshagan tashkilotlar axborot agentligi deyiladi. Va bu yerda ham juda ham qiziqarli holatga duch kelishimiz mumkin. Ya'ni, o'sha aytaylik, Reuters qaysidir holatda oldi, rasmga oldi yoki videoga oldi-da, har xil portallarga jo'natdi. Har xil portallarga u tekinga jo'natmaydi, har bitta telekanal yoki sayt ularga podpiska sotib oladi, oyiga yoki yiliga pul to'lab va jo'natgandan keyin u yog'iga uje hammasi o'zining ishi. Kimdir rasmni kesib qo'yadi, kimdir videoni boshini olib tashlaydi, kimdir oxirini olib tashlaydi, kimdir montajda sal manipulyatsiya qiladi va o'sha bitta video yoki rasm ham har xil portalda har xil ko'rinish va opisaniya, ya'ni sarlavhalar bilan chiqib keladi. Bunga ko'plab asosli sabablar bor. Yoki Vladimir Putin bilan video. Agar uni oxirigacha ko'rmasangiz, xuddi Shimoliy Koreya prezidenti Putinning qo'l cho'zishiga javob qaytarmagandek ko'rinadi. Bu video xuddi shu shaklda ko'plab Telegram, YouTube va TikTok portallarida aylangan. Undan tashqari manipulyatsiyani boshqa turlari ham bor. Musiqa, kontekst yoki montaj va montaj deganda qanaqadir особенный bir grafika, dahshat narsa bo'lishi shart emas. Shunchaki o'sha qaysidir joyni prosta kesib tashlash, oxirigacha ko'rsatmaslik yoki prosta o'rnini almashtirib qo'yish. Ishoning, shu orqali ham juda ko'plab narsalarni o'zgartirib yuborsa bo'ladi. Hozircha biramalab kun ko'ryapmiz. Ba'zida bor, ba'zida yo'q. Endi xudoni bergani sabr qilamiz. Xo'p, yaqinda sevgan qizim ham "Sen kambag'alsan, puling yo'q" deb tashlab ketdi. Endi nima deymiz endi? Boshga tushganini ko'z ko'radi-da endi. Mayli. Endi shu videoning tagiga g'amgin musiqa qo'yib ko'ramiz. Hozircha biramalab kun ko'ryapmiz. Ba'zida bor, ba'zida yo'q. Endi xudoni bergani sabr qilamiz. Xo'p, yaqinda sevgan qizim ham "Sen kambag'alsan, puling yo'q" deb tashlab ketdi. Endi nima deymiz endi? Boshga tushganini ko'z ko'radi-da endi. Mayli. Keling endi quvnoq musiqa qo'yib ko'ramiz. Hozircha biramalab kun ko'ryapmiz. Ba'zida bor, ba'zida yo'q. Endi xudoni bergani sabr qilamiz. Xo'p, yaqinda sevgan qizim ham "Sen kambag'alsan, puling yo'q" deb tashlab ketdi. Endi nima deymiz endi? Boshga tushganini ko'z ko'radi-da endi. Mayli. Bilganingizdek, biz bu yerda deyarli hech qanaqa o'zgartirish kiritmadik. Yangi kadr qo'shmadik, grafika ishlatmadik. Shunchaki bor materialga biroz boshqacharoq tus berdik. Natija esa ko'rib turganingizdek juda ham ajoyib. Chetdan qaraganda beozordek ko'ringan bu kabi manipulyatsiyalar aslida fojiali natijalarga olib kelishi mumkin. 2010-11 yillar Arab davlatlaridagi to'ntarilishlar o'z-o'zidan sodir bo'lmagan. Bu ishlarda Qatarning Al Jazeera telekanali faol ishtirok etgani butun dunyoga ma'lum. Aslida 200 ming kishi qatnashgan
bo'lgan miting Al Jazeera versiyasi bo'yicha millionlab insonlarni qamrab olgan davlat to'ntarilishiga aylanadi. Yetmagan joyiga bu yangiliklar to'xtovsiz aylantirilishi xalq agressiyasi va qiziqishini yanada oshirdi. Tunisda boshlangan namoyishlar keyinchalik butun arab dunyosiga tarqala boshladi va jamoatchilik orasida arab bahori nomini oldi. Qatardan tashqari deyarli hamma davlatlar jabr ko'rgan. Lekin nimaga Qatar hamma arablarni bir-biriga qarshi qilib qo'ydi? Axir ularni o'zi ham arab-ku. Shaxsiy motiv hamda propaganda, ya'ni bizda yaxshi, qo'yallarda yomon. Shunga o'xshash mantiq bilan mana bir necha yildan beri boshqa qardosh xalqlar Rossiya va Ukraina o'rtasidagi nizoga guvoh bo'lmoqdamiz. Al Jazeera Al Arabiyaga qarshi, CNN Fox bilan nimandir kelisha olmaydi, CNN bilan BBC o'rtasidagi qanaqadir raqobat yoki nizo, BBC bilan RT o'rtasidagi, RT bilan Deutsche Welle, RT bilan Current Time, RT bilan Ukraina telekanallari. Cho'za bardak. Nima, hamma qanaqadir ma'lumot yoki yangilikni bir xil yetkizsa bo'lmaydimi? Yo'q, bu yerda davlatning imiji, propaganda va kimdir manfaatlari yotadi. Bolalik davrlaringiz esmi? U paytlari siz qilgan aybingizni yashirish uchun har xil bahonalar o'ylab topardingiz. Men uni urmadim, o'zi birinchi boshladi. Vazani sindirganim yo'q, prosta stol chetida turdi, salta yeganimga tushib ketdi. Da, uydagi pulni o'g'irladim, chunki uydagi ovqat yegim kelmadi, qornim ochdi, onam bilalmasdan yomon ko'rishimman va shunga o'xshash har xil bahonalar. Esingizda bo'lsa, siz ham shu ishlarni qilgansiz va afsuski, yoshu qara hamma shu kasallikka chalingan. Ammo o'rtada butun boshli davlatda jahon hamjamiyati oldidagi obro' tursa, absurd qay darajagacha chiqadi? Maksimum. Birinchi bob oddiyrog'idan boshlasa, lekin ishonavering, bu oddiyrog'i ham javniqi, pushisti, beg'ubor, oson emas. Haqiqiy qo'rqinchli kinoning syujetiga o'xshaydi. Jamal Xashoggi yoki o'zimizni tilda aytadigan bo'lsak, Jamol Qoshiqchi. 2018-yil 2-oktyabr. Saudiyalik jurnalist Jamal Xashoggi xotini bilan ajrashish va turkiyalik Xadija Denizga uylanish uchun kerakli bo'lgan hujjatlarni olish maqsadida Saudiyaning Istanbuldagi elchixonasiga yo'l oladi va u binodan qaytib chiqmaydi. Bir necha kun aloqaga chiqmagandan keyin Turkiya hukumati Xashoggi o'ldirilgani haqidagi taxminlarni ilgari suradi. Saudiya rasmiylari esa sukut saqlashadi. Butun dunyo jurnalistlari bu ishda Saudiya valiahd shahzodasi Muhammad bin Salmanning qo'li bor deb ta'kidlashdi. Bunga yetarlicha isbotlar bor. Bu ish sodir bo'lishidan bir kun avval Istanbul aeroportiga Ar-Riyoddan uchib kelgan biznes jet qo'nadi. U yerdan bir qancha insonlar chiqib, 2-oktyabr kuni elchixonaga kirib ketishadi. Ular orasida shahzoda bin Salmanning tan soqchilaridan biri Abdulaziz Mutreb ham bor. Ichkaridagi kuzatuv kameralari o'sha kuni ishlamagan. Turkiyalik qo'riqchilarga ham dam olishga ruxsat berilgan. 3-oktyabr esa xuddi shu samolyot yana Ar-Riyodga qaytib ketgan. Xashoggi aynan Saudiya hukumati xizmatchilari tomonidan o'ldirilgani haqidagi dalillar yetarlicha. Ar-Riyoddan esa hali ham javob kelmadi. Rajab Toyyib Erdo'g'on shaxsan o'zi tergovga oydinlik kiritishiga va'da berdi. Qotillikdan 18 kun o'tib, 20-oktyabr sanasida Saudiya davlat axborot agentligi rasmiy ma'lumot berdi. Unga ko'ra Xashoggi elchixonadagi insonlar bilan mushtlashuv oqibatida halok bo'lgan. Xo'sh, nimaga Jamol o'ldirildi? Bunga oydinlik kiritish uchun Saudiyadagi umumiy holatni o'rganib chiqishimiz kerak. Jamol Ahmad Hamza Xashoggi 1958-yil 18-oktyabr kuni Madina shahrida tug'ilgan. U taniqli Xashoggilar oilasi vakili hisoblanadi. Amakisi Adnan Xashoggi o'z davrining eng boy insonlaridan biri bo'lgan. Shu darajada mashhur odam ediki, hatto uning shaxsiy yaxtasida James Bond haqida film olingan. Keyinchalik 88-yil esa uni Donald Trump sotib oladi. Lekin Adnan qurol-yarog' sotuvi bilan shug'ullangan uchun hammada har xil taassurot qoldirgan. Boshqa bir qarindoshi Dodi Al-Fayed esa Malika Diana bilan ishqiy sarguzashtlari orqali jamoatchilik e'tiboriga tushgan. Shunday obro'li insonlar qurshovida o'sgan Jamol Saudiya va dunyodagi eng taniqli jurnalistlardan biriga aylanib, aql bovar qilmas karyera quradi. O'z paytida qirol Salman ibn Abdulazizning bosh maslahatchisi bo'lgan. Keyinchalik Saudiya va AQSh siyosatini qoralash orqali ommaga tanilgan. 2016-yil oxirida Saudiya hukumati unga jurnalistlik bilan shug'ullanishni taqiqlab qo'yganidan keyin Amerikaga ko'chib ketadi va Washington Post gazetasida o'z blogini yuritishni boshlaydi. Nimaga? 2017-yil iyun, qirol Salman ibn Abdulaziz kutilmaganda taxt vorisini o'zgartiradi. 57 yoshlik jiyani Naif o'rniga 30 yoshli o'g'li Muhammad bin Salmonni tayinladi. Shundan keyin Jamol yangi shahzodaning siyosatini qattiq tanqid qila boshlagan. Bu ish esa Saudiya shahzodasi Muhammad bin Salmonning obro'siga putur yetkazishi tabiiy. Mantiqan o'ylab qaragan
aynan Jamal Khashoggi kabi erkin jurnalistni zararsizlantirish aynan Shahzodaga kerak. 2-oktyabr kuni elchixonada sodir bo'lgan qotillikning asosiy buyurtmachisi shubhasiz Muhammad bin Salmon. Butun dunyo jurnalistlari, telekanal va portallar bir ovozdan uni ayblashadi. Lekin Saudiyaga tegishli Al Arabiya News umuman boshqa olamda yashaydi. Qatar va qardosh ommaviy axborot vositalari Jamal Khashoggining ismini unga yoki jurnalistikaga g'amxo'rlik qilish maqsadida emas, balki uni siyosiy jihatdan suiiste'mol qilib, Dohaning g'arazli maqsadlari yo'lida ishlatishdi. Barcha ekstremistlar va terroristlar uchun ommaviy qotilliklarni amalga oshirishda yordam berib, keyinchalik ekranlarda keng tabassum bilan paydo bo'lganida, u barcha professional qadriyatlar va axloqiy me'yorlarni buzdi. Da, hammasiga Qatar aybdor. Bir paytli terroristlarni qo'llab-quvvatlagan odamdan qanaqa yaxshi haqiqatni kutishimiz mumkin? Assalomu alaykum. Oh, sindirdingiz. Ko'rib turganingizdek, Sadir Abdullayev meni buzg'unchilikda ayblamoqda. Ammo vaholanki, bir qancha vaqt oldin o'zi banditlarni qo'llab-quvvatlagan edi. Men ular banditligini bilmadim, bilmasdan like qo'yganman. O'chiringchaki gizlanati bandit. Xalqaro darajadagi katta mojaroni o'z foydasiga hal qilish bu juda yaxshi qobiliyat. Masalan, Rossiya ommaviy axborot vositalari bu sohada juda ham uzoqqa borishgan. Борис Джонсон, безработный, а в прошлом министр иностранных дел Великобритании, написал статью для газеты Daily Telegraph. Сравнил так называемое дело Скрипалей и убийство в Стамбуле саудовского оппозиционного журналиста Джамаля Хашоги. Борис Джонсон мазкур ҳолатни Сергей Скрипальнинг ўлими билан солиштирган. Собиқ рус жосуси Скрипаль ҳам 2018-йилда захарланиш оқибатида ҳалок бўлган эди ва бу иш бўйича ҳам ҳукуматни айблашган. Яъни собиқ жосус давлат сирларини очиб қўйиши мумкин, бошқаларга фош қилиши мумкин деб уни Ульдру Варшкан. Ва первый канал Расми Мухпорнов вчера. Завтра ждем продолжения. К журналистам выйдет президент Турции. Кстати, может к туркам обратиться? Вдруг они знают, кто Скрипалей травил, если вообще травил. Яни Россия пропаганда с ней бух олетки асоси джаобы. Бзнай приоткен инсоллярнинг узлары хич нарсаны чунушмайды. Яни хсхыклы беткенде уз фукоросыны ульдрыш нафакат россияликлар, балки башкаларнин хам колудан келеды ва бунге бутун дуня джим карап тура вереды. Лекин нема ядар faqat haqiqatni gapiradigan kanalning izohlari va like hamda dislike ko'rsatkichlari o'chirib qo'yilgan. Ya'ni siz comment yoza olmaysiz, nechta odam like bosdi, nechta odam dislike bosdi ko'ra olmaysiz. Agar siz faqat haqiqatni gapiradigan kanal bo'lsangiz, unda nimadan qo'rqasiz? Nima bo'lganda ham Saudiya bilan aloqalarimiz hammasidan muhimroq. Agar biz har doimgidek ayblov yo'lini qo'llaydigan bo'lsak, u holda ittifoqchilarsiz qolamiz. Xo'sh, unda kim aybdor? Menimcha bizning dunyoimiz hammasiga aybdor bo'lsa kerak. Bu shafqatsiz dunyo, juda shafqatsiz. Bilasizmi nimaga Tramp Saudiya Arabistonini ayblashga shoshilmagan? Chunki u yerda musulmonlar yashaydi. Yaxshi variant. Balki jinoyat ishi hali oxirigacha ko'rib chiqilmagan uchundir. A undan nimaga Rossiyani unchalik uzoq kutib o'tirmasdan har doim ayblashadi? Bu yerda aslida sabab umuman boshqa joyda. Shunchaki Saudiya bilan Amerika o'rtasida 110 milliard dollarga teng kelishuv bor edi. Umumiy hisobda bu kelishuv 450 milliard dollar olib kelishi kerak edi. Da, siz hammasini to'g'ri tushundingiz. Tramp ochko'z, xasis va juda ham pulga to'ymas inson. Shunaqa deb vaziyatga izoh bersam bo'lardi. Lekin men Russia Today emasman-ku, to'g'rimi? Bir tomondan Trampni gaplarida ham jon bor. Kelib tushayotgan 100 milliard dollar Tramp cho'mchiga emas, aynan davlat g'aznasiga kelib tushadi va undan oddiy xalq foyda qiladi. Ishchi o'rinlari, ishchi kuchi ko'payadi va agar Tramp o'sha Saudiya bilan aloqalarni uzib yuborsa, baribir Saudiyaga qurol-yaroq kerak va ular borib o'sha 100 milliardni Rossiya yoki Xitoyga to'laydi, chunki ularda ham qurol yaxshi va o'zimiz yaxshi bilamizki, Amerika hech qachon o'z raqobatchilarini oldinlab ketishiga jim qarab turmaydi. Va ko'rib turganingizdek, bu yerda ham aynan vaziyatga qaysi nuqtadan, qaysi ko'z bilan qarashingiz hammasini o'zgartiradi. Bu odam bir aniq javob berish qiyin. Men bu odam aybdor, bu odam to'g'ri qildi, bu odam noto'g'ri. Masalan, bitta mashhur inson bolaligida rassom bo'lishni orzu qilgan, lekin urush boshlanib qolib, frontga o'z xohishi bilan ketgan va yurti uchun jonini fido qilishga tayyor edi. Ammo gazli hujum oqibatida ko'rish qobiliyatidan bir qancha vaqtga ayriladi. O'z yurtiga qaytib keladi, yurti esa urushda yutqizdi. Dushman tomonidan qo'yilgan sharmandali shartlarni bajarish kerak edi. Bir necha yil o'tib, Times jurnali uni demokratiyaga qo'shgan hissalari uchun yil odami deb e'lon qiladi. Keyin yurtida yana urush sodir bo'ladi. Yana o'sha o'zi uchun, yurti uchun kurashishni boshlaydi va yurt
yurtga ikkinchi marta yutqizayotganini bilib, o'z joniga qasd qiladi. Yaxshi odam, to'g'rimi? Men Gitler haqida gapirdim. Ishonavering, hech nimani o'zgartirmadim. Prosta bitta-ikkita faktlarni aytib o'tib ketdim, xolos. Jamal Xashoggi bilan ham xuddi shunday holat ro'y bergan. Ya'ni jurnalistlar uning o'ldirilgani va taxminiy qotillar haqida gapirishadi. Ammo Jamal paytida Osama bin Ladenni qo'llab-quvvatlagani yoki taxtga o'tirish kerak bo'lgan Naif bilan inoq do'st ekanligi haqidagi ma'lumotlarga unchalik e'tibor qaratishmagan. Nima keragi bor? Bu jurnalistik intrigani buzadi. Bizga esa haqiqiy sensatsiya kerak. Endi nima demoqchi bo'lganimni yaxshiroq tushundingiz. Shu paytgacha biz nisbatan aniqroq, ruschalab aytganda konkretni mavzulariga oydinlik kiritdik. Ammo uzoq yillardan beri o'z yechimini topolmayotgan jumboqlar ham bor. Masalan, MH17 reysi bo'yicha uchib, Ukraina ustida halokatga uchragan samolyot. Oddiy xalq tilida aytganda, Malayziya Boeing'i. 2014 yil 17 iyul Malaysia Airlines kompaniyasiga tegishli Boeing 777 samolyoti MH17 reysi bo'yicha Amsterdamdan Kuala-Lumpur tomon uchish uchun havoga ko'tarilgan. Parvoz boshlangandan 2 soat 49 daqiqa o'tib, Ukraina hududida joylashgan Donetsk viloyati ustidan raketada urib tushiriladi. Samolyot ichidagi 294 ta odamning hammasi halok bo'lgan. Bu insoniyat tarixidagi eng katta fojialardan biri bo'ldi va bu vaziyatda kim aybdor? Albatta Ukraina, chunki ularni ustida samolyot urib tushirilgani, to'g'rimi? Yo'q. Bu vaziyatga oydinlik kiritish uchun biroz orqaroqqa, ya'ni tarixga nazar solishimiz kerak. 2010-yilgi Ukrainadagi saylovlar davrida prezidentlikka nomzod Viktor Yanukovich Ukrainaning Yevroittifoqqa qo'shilishi haqida va'da beradi. Ammo prezident bo'lib saylangandan keyin 2013-yil Yevroittifoq bilan tuzilishi kerak bo'lgan shartnomani bekor qiladi. Ko'pchilikning fikricha, bunga asosiy sabab Yanukovich bu ishni Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan kelishgan holda amalga oshirgan. Ko'pchilik bilsa kerak, Rossiya Yevroittifoq yoki NATO bilan aloqalarni jamnoqa yaxshi qo'llab-quvvatlamaydi va ularga a'zo davlatlar bilan ham unchalik kelisha olmaydi. O'sha paytlar Rossiya bilan Ukraina strategik sherik davlatlar edi va bu holat o'z-o'zidan xalq orasida keskin muhokamalarga sabab bo'ldi. Hattoki ba'zi bir insonlar prezident Yanukovich Putinning laychasi deb ham haqorat qilishdi va kak budda bu yerda logika bor deb tuyuladi. 2013-yil 21 noyabr kuni Kiyev markazida norozi insonlarning namoyishi bo'lib o'tadi. Oddiy beozor miting sifatida boshlangan hodisa oradan 3 oy o'tib keng miqyosdagi davlat to'ntarilishiga aylanadi. Yanukovich iste'foga chiqib, o'z davlatidan qochib ketadi. Yangi prezident Pyotr Poroshenko, barchamiz uchun tanish bo'lgan Roshen firmasining egasi. Shu orada Qrim yarim oroli Rossiyaga o'tib ketib, sharqdagi Donetsk va Lugansk viloyatlari o'z mustaqilligini e'lon qila boshlashdi. Bu hududlar Rossiya bilan chegaradosh. Ukraina yangi hukumati esa Rossiya bilan aloqalarini sovuta boshlagan. Aynan Donetsk hududida Malayziya samolyoti halokatga uchradi. Shu joyga kelib butun dunyo ikkiga bo'lindi. Kimdir Ukrainani ayblasa, kimdir Rossiyani. Va albatta bu taxmin yoki argumentlarda mantiq bor. Chunki birinchidan ozgina vaqt oldin Qrim Rossiyaga qo'shib olindi. A Donetsk bilan Lugansk bo'lsa, aynan Rossiya bilan chegaradosh Ukrainaning sharqida joylashgan. O'sha kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin hukumat bilan yig'ilishda shunday degan: "Этой трагедии не произошло бы, если бы на этой земле был мир. И во всяком случае, не были бы возобновлены боевые действия на юго-востоке Украины. И, безусловно, государство, над которым, над территорией которой это произошло, несет ответственность за эту страшную трагедию». Rossiyadagi televideniye, sayt va jurnallar baravariga sensatsion yangiliklarni e'lon qila boshlashdi. Avvaliga Ukrainaning An-26 samolyoti urib tushirilgani haqidagi ma'lumotlar: "Все произошло около 5 часов вечера по московскому времени. Над городом пролетал An-26, внезапно в него врезалась ракета, раздался взрыв, самолет начал падать". Keyin esa harbiy samolyot fuqarolik samolyotiga o'zgardi. Yana boshqa ma'lumotlarga ko'ra, ukrainaliklar Vladimir Putin uchib ketayotgan samolyotni urib tushirdi moqchi bo'lishgan, ammo adashib boshqa havo kemasiga hujum qilishgan. Согласно информации российского новостного агентства Интерфакс, источник в Росавиации утверждает, что самолет президента Путина мог быть целью ракеты. Ну, ularni tashqi ko'rinishi bir-biriga o'xshab ketadi. Eh, yovuz ukrainaliklar. Kimsan Rossiya prezidenti Vladimir Putinni joniga qasd qilmoqchi bo'lishdi?
Shu kabi fikrlar bilan Rossiya propagandasi o'z xalqini miyasini sekingina to'ydira boshladi. Ammo bu yerda ham biroz tushunarsiz holat yuzaga keldi. Rossiyadagi versiya, variant, yangiliklarni xilma-xilligi shu darajada ko'payib ketdiki, hatto oddiy xalq adashib qoldi. Ukraina aybdormi bo'tdi? Donetsk aybdormi? Lugansk aybdormi? Kim aybdor? Ayb kimda bo'lsa ham bitta narsa aniq. Bu holat Rossiya propagandasi uchun juda yaxshi qo'l keldi. Mana ko'rib qo'yinglar, biz bilan aloqalarni uzgan davlatda ahvoli qanaqa bo'ladi? O'zingizcha Yevropaga qo'shilmoqchi bo'ldinglar, nima bo'ldi? Fuqarolik urushi, to'polon, revolyutsiya, qanaqadir g'alati prezident, yerlaring ajralib chiqishi boshladi. Bir qismi bizga o'tib ketdi, bir qismi o'zini mustaqil deb e'lon qildi. Davlat parokanda bo'ldi. Endi yetmagan joyiga oddiy xalq yashaydigan joy ustida butun boshli samolyot qulab tushdi. Kerakmidi sallaga shu narsa? Kabi fikrlar Rossiya televideniyasida deyarli har kuni aylanishni boshladi. Ammo bu safar propaganda yo'lida 300 ga yaqin begunoh inson halok bo'ldi. Dushman tarafni to'la-to'kis ayblab, uni balchiqqa botirish uchun har qanaqa yo'llarga borishdi. Masalan, ispaniyalik dispetcher Carlos Spain Buka bergan ma'lumotlarga ko'ra, Boeing 777 Ukraina tomonidan urib tushirilgan. Bu haqida ham barchamizga tanish RT xabar bergan edi. Ammo gap shundaki, hech qanaqa ispaniyalik dispetcher Carlos Spain Buka yo'q. U ham doimgidek Russia Today'ning yana bir fake uydirmalaridan biri. Freedom Radio va Rise Project portallarining aniqlashicha, Spain Buka'ning haqiqiy ismi Jose Carlos Barrios Sanchez bo'lib, u hech qachon aviadispetcherlik qilmagan. U Rossiya propagandasini targ'ib qilish uchun RT'dan 48 ming dollar maosh olgan va telekanal uchun ispaniyalik dispetcher sifatida intervyu bergan. Ruslarning fikricha, mazkur hujum Ukrainaning Su-25 qiruvchi samolyoti orqali amalga oshirilgan. Buni isbotlovchi fotosuratlar ham bor. Mana, u sun'iy yo'ldosh orqali suratga olingan. Lekin birinchidan Su-25 bunaqa kuchli snaryadlar bilan 10 km tepalikka deyarli ko'tarila olmaydi. Ikkinchidan Rossiya taqdim etgan fotosurat yemagan fake. Uni hatto Bellingcat tashkiloti isbotladi. Da shaxsan mening fikrimcha Bellingcatga javnoqa ishon borish kerak emas. Ular o'zi ham ko'p joyda xato qilishgan, adashishgan, lekin bu safar Bellingcatning gaplariga qo'shilmaslikning iloji yo'q. Chunki bu rasm agar rostikasim bo'lsa, yo'q uzunligi 6 km bo'ladi. Yoki u shu darajada baland uchganki, hatto Sputnikka yaqin bo'lgan va u oddiy samolyot bunaqa baland ucha olmaydi. Bu fake ekanligini hatto rossiyaliklarni o'zlari ham tan olishdi. Mazkur safsatani tarqatgan Первый kanalning bosh prodyuseri Konstantin Ernst The New Yorker nashriga bergan intervyusida bu ish xato bo'lganini ta'kidlagan. 2015 yil 15 iyul kuni CNN kanali ishonchli manbalarga tayanib, Boeing Rossiyaga tegishli Zenit raketa tizimidagi Buk raketalari orqali urib tushirilganini e'lon qilishadi. 2015 yil 29 iyul BMTning xavfsizlik kengashi mazkur ish bo'yicha xalqaro tribunal tashkil etish haqida muhokamalarni boshlashadi. Ovoz berish jarayonida faqat Rossiya vakili bu fikrga qarshi chiqqan. Undan tashqari yana ming xil variantlar bor. Samolyot ichkarida portlagan, Buk raketalari Ukrainaga tegishli ekani, bunaqa kuchli raketalar Rossiyada yo'qligi va hokazo. Tasavvurqosmi bunaqa kuchli raketa Rossiyada yo'q. Bu fikrlar Rossiyaga tegishli va federal kanallarda to'xtovsiz ta'kidlangan. Ukraina esa samolyot aynan Rossiyaga tegishli 9M38M1 raketasi orqali ishg'ol etilganini ta'kidlaydi. Bir-biridan sensatsion rasmlar, videolavhalar, tergov, intervyu va isbotlar ikkala tomonni ham aybdor qilib ko'rsatadi va shu bilan birga ikkala tomonning aybsizligini ham isbotlaydi. Ukrainaning ICTV kanali tomonidan ishlangan filmni tomosha qilsangiz, bu ishda 100% Rossiya aybdorligiga ishonasiz. Hech qanaqa shak shubhasiz, javob Rossiya aybdor. U yodiga o'sha oddiy xalq tomonidan suratga olingan videolar, separatistlarning telefon muloqotlari hammasini yig'ib, o'sha yo'nalishni tuzishgan va u yo'nalish bo'yicha bu raketalar Rossiyadan Donbassga kelib, samolyotni urib tushirib, yana sekin Rossiyaga qaytib ketgan. Ammo Rossiyaga tegishli NTV yoki Russia Today'ga ko'rsangiz, fikringiz 90 gradusga o'zgaradi. La'nati amerikaliklar Ukrainaliklarni qo'llab-quvvatlagan. Hech qanaqa buk uchirilmagan, aksincha u yoqda Amerikan raketalari bo'lgan. Su-25 samolyoti bo'lsa, bemalol 10 kilometrdan tepaga ko'tarilib ucha oladi. Oddiy xalq tomonidan suratga olingan videolarning hammasi fake, boshqa joylarda olingan, tuday-suda va hokazo. Va ish yana chigallashib ketdi, hattoki o'sha eng katta butun dunyoning mutaxassislari ham
aniq bir javob berish olmaydi. Kim aybdor, kim jabrlanuvchi. Lekin men sizlarga bitta narsani aniq ayta olaman. Hech qaysi davlat o'zining aybini uzr bizaqimiz deb tan olmaydi va o'sha tan olmaslik uchun dushman tomonini yana ham ko'proq yomon ko'rsatib, butun ayb puliga ag'darish uchun har qanaqa kuchni ishga solishadi va bu yerda eng asosiy narsa ma'lumot, informatsiya va propaganda. Ikkala tomonni ayblash uchun ham asosli yetarlicha. Ukrainaning fikricha, Rossiya shu paytgacha ko'plab feyk va uydirmalarni to'qib chiqargan. A Rossiyaning fikricha, hamma ayblanadi amerikaliklarda. Aynan ular Ukrainani poddershka qilgan. Masalan, ular sun'iy yo'ldosh tomonidan o'sha 17-iyulda uchirilgan raketani rasmga olishgan ekan, lekin nimagadir uni hech kimga ko'rsatishmadi. Yetmaganiga xalqaro tergov qo'mitasiga ham Rossiyani qo'shishmagan. Kimdir fikricha, bu Ukraina butun dunyo bilan til biriktirib, Rossiyani sharmanda qilmoqchi desa, boshqalarning fikricha, Rossiya aynan gumondor tomon bo'lgani uchun va aynan tribunalga qarshi ovoz bergan yagona davlat bo'lgani uchun uni xalqaro tergov qo'mitasiga qo'shishmagan. Xullas aytmoqchi bo'lganim, u tomonni ham, bu tomonni ham ayblash uchun har xil fakt va asoslar judayam ko'p. Ikkala davlatda ham xalqaro maydondagi obro'siga e'tibor beradigan bo'lsa, albatta o'z-o'zidan Rossiyani sariq kartochkalari ko'proq. Albatta, bu yerda aniq rasmiy fikrlar kam, men qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni yig'ishga harakat qildim va shaxsan menga emas-da bu narsani aytish. Ayb Rossiyada yoki Ukrainada deyish, chunki men qanaqadir detektiv yoki hatto jurnalistdan emasman, oddiy blogerman. Qanaqa xulosa chiqarish, albatta har doimgidek o'zingizdan. Ukrainada sodir bo'layotgan voqealarda kimnidir aniq ayblash juda ham qiyin. Ikkala tomonda ham o'ziga yarasha yetarlicha dalil va isbotli bor. Va bu holat ruschalab aytganda informatsionnaya vayna yoki o'zimizni tilga o'girsak, axborot jangi deb tarjima qilib ta'rif bersa bo'ladi. Achinarli tomoni shundaki, begunoh odamlar o'lib ketayotgan payti odamlar ijtimoiy tarmoqlarda kirib kommentariyalarda Putin ekan, "Maladets, biz har doim sizni qo'llab-quvvatlaymiz. O'ldirish kerak bularni, dabdalasini chiqarish kerak" deb komment yozishdan tap tortishmaydi. Aslida esa begunoh odamni hayotda hech qachon bunaqa vaziyatda o'rtaga qo'yish kerak emas. Rahmat. Urush hech qachon yaxshilik bilan tugamaydi. U tomon ham, bu tomon ham baribir zarar ko'radi. Bu urush aslida kecha yoki bugun boshlanib qolmagan. 2000-yillarning boshida Ukraina Yevropa ittifoqiga qo'shilishi va bunga Rossiyaning qarshiligi 2014-yilga kelib keskin tus ola boshladi. Aynan o'sha payt Maydan, Qrim Rossiyaga qo'shilishi, samolyot qulab tushishi va Donbas hududidagi ikkita viloyat o'zini-o'zi mustaqil deb e'lon qilishi. Da, aslida urush 8 yil oldin boshlangan. Lekin nimagadir aynan hozir qanaqadir qalbi polki insonlar o'zini Instagramida No War, urush to'xtating, Net Vayne degan postlarni qoldirishyapti. Shunda boshqa bir guruh odamlar chiqib, nimaga 8 yil jim turdinglar? Nimaga o'sha Donbas hududidagi odamlarni o'ldirishganda sizlar jim qarab turdinglar-da, endi uyg'onib qoldinglar deyishdi va yana informatsion urush boshlandi. Lekin gap shundaki, 8 yil oldin odamlar jim turganining sababi boshqa. Shunchaki Donbas hududi tashqi dunyodan umuman uzilgan. U yerda internet ham, televideniye hech nima yo'q va rostakasim genotsid bo'lganmi, bo'lmaganmi uni hech kim bilmaydi. Balki bu shunchaki Rossiya tomonidan o'ylab topilgan navbatdagi propaganda bo'lishi mumkin. Ammo hozir Kiyevdagi bombardimon yoki o'sha boshqa viloyatlardagi urush hammasini butun dunyo ko'rib turibdi. Aynan u yerda o'sha internet va televideniye o'chirilgani uchun ham ikkala tomon o'zi xohlagan fikrlarni aytdi. Boy aytganimdek, Rossiyaning fikricha u yerda genotsid uyushtirilgan, ya'ni Ukraina xalqi, aynan o'sha Donbas hududidagi Ukraina xalqi ruslarni o'ldirgan va bu narsaga hamma jim qarab turgan. Ruslar prosta tak rus bo'lgani uchun o'ldirib tashalgan. Ishonasmi shu narsaga? Lekin men ishonmayman. Ukrainaning fikricha bo'lsa, shunchaki u yerda kimda qurol bo'lsa, o'sha kuchli degan prinsip, ya'ni o'sha jungli prinsiplar asosida yashash boshlangan. Quroli bor odamlar hukumat tepasiga kelgan, ruschalab aytganda proizvol deydi, ya'ni hech qanaqa qoidalar, hech qanaqa qonunlarga qaramasdan prosta qurol bilan davlatni boshqarish bo'lgan va aynan mana shu video davomida adashmasam bir 6-chi marta yana bitta gapni qaytaraman. Ya'ni bu yerda haqiqat qatti, kim haq, kim nohaq ligini bilmaysiz va fikr o'zingiz chiqarasiz. Ammo bu safar menimcha faqat logikaga tayanish kerak. Chunki propaganda shunaqa kuchli ishlaydiki, sizni rostdan ham ishontirib qo'yishi mumkin. Genotsid bo'lganiga yoki naoborot, shunchaki mantiqni ishlatish kerak deb o'ylayman. Butun video davomida katta xalqaro fojialar, ziddiyat va muammolarni hal qildik. Endi biroz yengilroq mavzuga o'tsak. Biz undan ko'z yumsak, nosvoyni borligidan, xalqimiz uni iste'mol qilayotgandan ko'z yumsak, hayot o'zgarib qolmaydi, bu fakt o'zgarib qolmaydi-yu. Biz uni tartibga solmoqchimiz xolos.
Bu videonu ko'rganingizdan keyin sizda tug'iladigan birinchi savol bu nima deputatlarning nosvoydan boshqa problemasi yo'qmi? Haqiqatdan ham shuncha problema, shuncha muammo turganda nosvoy haqida gaplashib balo bormi? Albatta, deputatlar 30 yil davomida boshqa muammolarni ham o'rtaga tashlashgan. Lekin bu qiziq emas va shu joyda jurnalistikadagi yana bitta ayyorlik namoyon bo'ladi. Ya'ni qiziqarli mavzu tanlash. Masalan, deputatlar etilik qariyalarning pensiyasini oshirish haqida gaplashsa, bu haqida Current Time yoki Ozodlik radiosi qo'ymaydi. Chunki siz kommentariyga kirib, "Ura, mani dodamni pensiyasi oshirgan" deb komment yozmaysiz. Lekin qaysidir deputat nosvoy haqida gaplashsa yoki etilik shunga o'xshagan keskin muammolar hal bo'lsa, albatta hamma kirib kommentariyada yozadi va bir-biriga jo'natadi. Donald Trump Rossiya haqida shunday degan: "Ruslar juda pastkash, qabih va yolg'onchi xalq. Men ularga hech qachon ishonmayman." Aslida Donald Trump bu gaplarni umuman gapirmagan. Biz prosta uni videosini oldik va ustiga o'zimiz xohlaganimizcha dublyaj qildik. Siz bo'lsa ingliz tilini yaxshi bilmaganingiz uchun prosta unga ishondingiz. Ko'rasizmi? Hattoki men ham sizni aldab qo'yishim mumkin. Shunchaki xohish va iqtidor bo'lsa bo'ldi. Bu video orqali unga ishoning, bunga ishonmang. Men bu to'g'ri, bu bo'lsa noto'g'ri deyish niyatim yo'q. Har doimgidek tanlovni o'zingiz qilasiz va bu tanlov har doim to'g'ri bo'ladi, chunki bu sizning tanlovingiz. O'zingiz hayotingiz, o'zingiz hal qilasiz. Men shuncha ketmoqchi bo'tgan gapim, bu hech qaysi portal, telekanal, jurnal, sayt, hech qaysi Instagram sizni o'ylab ish qilmaydi. Ular faqat o'zini o'ylaydi. O'ziga yaxshi bo'lishini, o'ziga reyting bo'lishini o'ylaydi va aynan mana shu ish bir xil paytlari biroz keskin tus olishi mumkin. Ammo bitta narsani aniq ayta olamanki, chet elda turib yangiliklarni shtamplayotgan jurnalistlar sizning hayotingiz bilan umuman qiziqishmaydi. O'zi umuman sizning hayotingiz hech kimga qiziqmas. Bu normal holat va uni boricha qabul qilishingiz kerak. Hozir davom etayotgan informatsion urushda o'zingiz uchun faqat o'zingiz javob berasiz. Yangiliklarni o'qing, lekin ularni tekshirishga hech qachon erinmang. Faqat shu orqali siz to'g'ri bilim ola olasiz. Bu video davomida biz aldov, yolg'on, provokatsiya, manipulyatsiya, propaganda va shunga o'xshash ko'plab narsalar haqida gaplashdik, xatoliklarni aytib o'tdik va menimcha bizdan ham bitta xatolar o'tgan bo'lishi mumkin, ular uchun uzr so'rab qo'yamiz, lekin bitta vaziyatda, bitta joyda biz atidan xato qildik. Sizni sinchkovligingizni sinash uchun. Siz bo'lsa o'sha joyni topib, kommentariyalarda o'sha time kodini, ya'ni vaqtini belgilab, aynan o'sha nima xatoligini yozib qoldirishingiz kerak bo'ladi. To'g'ri topgan odamga yaxshi sovg'amiz bor. Siz ham bilim oling, nimandir o'rganing dedik-da endi. Как будто o'zimiz ko'p narsani biladigandek. Sizlar bilan kunduzi edi va bu bizning yangi formatimiz. Agar yoqqan bo'lsa albatta like bosinglar. Faqat shu yo'l orqali siz bizni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Izoh yozsanglar undan ham xursand bo'lamiz, lekin bu narsalarni etmasam ham bizani odamlar juda ham yaxshi itak izoh yozishadi, like bosishadi. Hammaga rahmat. Va har doimgidek sog' bo'ling, salomat bo'ling, ehtiyot bo'ling. Bu video ustida biz 3 oydan ko'p vaqt davomida ishladik. Ko'rib turganingizdek, natija shunga yarasha bo'ldi deb o'ylayman. Menimcha va sezganingizdek, videoning ichida bitta ham reklama ketmadi. Monetizatsiya o'chirilgan O'zbekistonda ham, Rossiyada ham ko'p joylarda. Va biz qanaqa qilib pul topishimiz kerak? Shuning uchun Patreon va Boosty platformalariga kirib, bizga obuna bo'lib, o'sha yerda donat qilsanglar bo'ladi. Moliyaviy tomonlama agar qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, shu orqali siz birinchidan bizning ijodimizning bir qismiga aylanasiz. Ikkinchidan u yerda siz prosta pul to'lamaysiz. Biz u yerda shunga javoban eksklyuziv qanaqadir mahsulot, materiallar qo'yamiz. Masalan, o'zimizning shaxsiy hayotimiz haqida, ssenariy qanaqa yoziladi, kadr orti jarayonlari va shunga o'xshash. Shuning uchun agar siz qo'llab-quvvatlash niyatingiz bo'lsa, bemalol Patreon, Boosty yoki shunchaki Uzcard orqali, hammasi video ostidagi ko'k silkalarda, ya'ni havola, ya'ni o'sha o'tib bemalol ko'rishingiz mumkin. Rahmat.